Salom, sizlar bilan Javlon Asadullayev va Macbro Digest. Kuni kecha bo'lib o'tgan WWDC 2022 Apple taqdimotidan qisqa va londa digestni taqdim etamiz. Taqdimot yangi iOS'dagi bir nechta yangiliklar bilan boshlandi. Yangi operatsion tizim takomillashgan blokirovka ekranidagi o'zgarishlar, yangi siferblatlar hamda xabar jo'natilgandan keyin iMessage'ni tahrirlash imkoniyatlariga ega. Matnni esa endi nafaqat fotosuratlar, balki videolardan ham aniqlash mumkin. Farzandlar foydalanuvi ustidan nazorat olib borish uchun esa oilaviy foydalanish dostupi kengaytirildi. Maxsus oilaviy fotogalereya bo'limi ochilgan. My Home ustida qattiq mehnat qilingani ko'rinib turibdi. Yangi standartlar tufayli turli ishlab chiqaruvchilar taqdim etgan ilova bo'limlarini jamlashtirish mumkin. CarPlay avtomobil imkoniyatlari bilan juda qulay integratsiyalandi. Endi mashinani haroratini o'zgartirish, audioni sozlash mumkin. Watch OS'da esa deyarli o'zgarish bo'lmagandek tuyulishi mumkin, ammo endi aqlli soatingiz dori-darmonlarni o'z vaqtida qabul qilishingizni eslatish funksiyasiga ega. M2 protsessori M1 chipiga nisbatan kuchliroq ekanligi haqida gap-so'z bo'lishi mumkin emas, ammo haqqoniy bahoni test qilib ko'rgach berish mumkin. Juda ham yengil MacBook Air ham M2 protsessori bilan cho'lkali dizaynda taqdim etildi. Avtonom ishlash ancha mukammallashtirilgan. Ta'kidlash kerakki, mazkur qurilma sotuv hiti bo'lishi kutilmoqda. MagSafe porti va rivojlangan dinamik esa Cupertinoliklar nomiga munosib yangilik bo'ldi. MacBook Pro 13 düğümlü ham kichik upgrade bosqichlardan o'tdi. Bortda M2 o'rnatilgan. Yangi Mac OS esa Ventura deb nomlandi. Yangi boshqaruv, Stage Manager imkoniyati tufayli ochiq oynalar va yaxshilangan Spotlight text qidiruv tizimini tashkil etdi. Safari'da esa qidiruv oynalari guruhi bilan ishlash, pochtada ochib o'qilgan xabarlarni endi o'qilmagan sifatida belgilab qo'yilishi mumkin. Passcase orqali qurilmadagi barcha kirish parollari bir joyda yig'iladi. Undan ham qiziqroq yangilik, endi iPhone'ni MacBook uchun web kamera sifatida ishlatish mumkin. iPad OS 16'da hujjatlar bilan ishlash funksiyalari takomillashtirilgan. Asta-sekin iPad'lar ham ofis qurilmalari bilan raqobatlashadigan yangilanishlarga ega bo'lyapti. Kontekst menyu uchun biblioteka shu yangiliklardan biridir. iPad, ayniqsa M1 chipi bilan jihozlangan iPad egalari endi quvonishlari mumkin. iPad olamidagi eng muhim yangilik endi uni qo'shimcha monitor sifatida ishlatsa bo'ladi. Stage Manager esa to'liqonli tarzda iPad'da ishga tushadi. Taqdimot juda hayajonli va qiziq o'tdi. Endi faqatgina beta versiyalarini o'rnatish va tizimdan foydalanib ko'rish yetarli. Sizlar bilan MacBro Digest va Javlon Asadullayev bo'ldi. Har galgidek kelajakda ko'rishguncha.